Do'stlar, hozir biz 1 million 900 ming obunachiga erishamiz. Olloh ekrandan va wow! Va nihoyat, o'rtoqlar, Omonxon YouTube kanalida 1 million 900 ming obunachi bor. Va endi navbat 2 million obunachiga erishishga va 3 ta qoldi. Bittagina qoldi va Oh! Uf, do'stlar, men 2 million obunachiga erishishim uchun aynan sizni obunangiz yetishmayapti. Shuning uchun ham hozir obuna bo'lib qo'ying. Chunki sizlar Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lish bilan mendan mana shu 6 ta sovg'a yutasizlar. Bularning ichida ikkita yepyangi sumka, ikkita Honordan naushniklar va ikkita yepyangi telefon. Lekin bularni yutib olishni atigi 3 tagina sharti bor, tez tushuntirib o'taman. Birinchi sharti: Omonxon YouTube kanaliga hoziroq obuna bo'ling. Ikkinchi sharti: kommentariyaga telefon Honor bo'lgani uchun albatta Honor deb yozib qoldik. Va uchinchi shartimiz: Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Chunki konkurs o'zi Telegram kanalida bo'ladi. A Telegram kanalida esa man kommentariyda qoldirgan bo'laman. Yakshanba kundan boshlab Telegram kanalimda konkurs boshlanadi. Va bu sovg'alar birin-ketin sizlarga topshiriladi. Va endi bo'lmasam, sizlar mendan so'ragan yana bir ekstremal challenge ni boshlaymiz.